Bugün Gulistonda Baxshiyona Muhit Hukmron, Sirdaryo viloyat musiqali drama teatri yonidagi maydon o'ziga xos bir joziba kasb etgan. Bu yerda barcha viloyatlardan, umuman dunyoning turli davlatlaridan kelgan baxshilar o'z ijrolarini namoyish etishmoqda. Ayni paytda Qoraqalpog'istonlik baxsh qizlarimiz ham o'z termalarini ijro etishmoqda. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Yana 3-chi xalqaro baxshichilik san'ati festivali bugun ko'tarinki ruhda boshlandi. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar shaxsi. Juda yuqori kayfiyatdamiz. Kayfiyatlarimiz 28-dan beri shu yerda targ'ibot guruhi bilan chaqirilganmiz. Shu yerdamiz, kayfiyatlarimiz shaxsi. Albatta, Qoraqalpog'iston baxsh maktabining o'ziga xosligi bor. Nimada o'ziga xosligi? O'ziga xosligi bunda Qoraqalpoq xalqining o'zining milliy irg'oqlari bay koloritli bo'lib hisoblanadi. Hozir Qoraqalpog'iston Respublikasida mana opera ham baxshichilik maktablari iske qo'shilgan, ham bu yerda ko'plagan ustozlarimiz, xalq baxshilari, Nihal sayilining laureati, Zulfiya sayilining laureati, professor, dotsent ustozlarimiz bu yerlarda shakir tayyorlovda o'z ulushlarini qo'shib kelmoqda. Bizlarda mana shu yerga 3-chi xalqaro baxshilar festivalına joxar ko'tarinki ruhda o'tyapti. Mana bizlarda o'z ulusimizni qo'suv maqsadida ko'plagan dastalar, qo'shiqlar atqarib, mana kechalar o'tkazdik. Hozirda o'sha baxshichilik festivali ko'tarinki ruhda mana hozirda o'tyapti. Rahmat, sizlarga omad tilaymiz. Ko'rib turganingizdek, bugun Sirdaryo aholisi ham mana shu baxshilar ijrosini tinglash uchun mana shu maydonga tashrif buyurishyapti va har bir burchagida biz mana shu maydonning ko'rishimiz mumkinki, baxshilar o'z ijrolarini namoyish etyapti. Mana bu yerda uch avlod vakillarini biz uchratdik. Yosh baxshimiz ham ushbu festivalga o'z ijrolarini namoyish etyapti. Assalomu alaykum. İsminiz? Toshmurod Doniyor. Siz yosh baxshisiz. Yoshingiz nechida? 12 da. Qanday dostonlar ijro etasiz? Nimalar ijro etasiz? Men terma doston ijro etaman. Ustozingiz kim? Momam Zuhmor baxshi, Javr ustoz, keyinmisi Shodnon baxshi. Shulardan men ta'lim olib kelaman. Qiyin emasmi baxshichilik? Baxshichilik juda ham oson. Unga terma va doston aytamiz. Baxsh bo'lgandan keyin odam juda ham baxshga qiziqish kerak, do'mbira chalish kerak. Bitta do'mbira chalib shu boladan ijro eshitamizmi? Zulxumor opa, mana ajoyib festival o'tyapti. Biz siz bilan 2019-yilda Surxondaryoda ko'rishgan edik. Bu yilgi festivalning o'ziga xos jihatlari nimada deb o'ylaysiz? Albatta, bu 3-chi festival mana Qoraqalpog'istonda bo'lib o'tdi. 2-chi festival mana 3-chi festival Sirdaryoda bo'lib o'tyapti. Har bir festivalning o'zgacha bir shukuhi bor, o'zgacha bir qiziq bir ko'rinishlar bor-da. Bunda ham hammaning yuzda chehrasida bir kulgu, xursandchilik, baxshilar aytmaysiz. Bir-biriga gaptaylab, aytishib, har o'tovda o'zining bir san'atini ko'rsatyapti. Biz bugun bitta narsaga amin bo'ldim. Xitoylardan, Yaponiyadan bular bilan suhbatda bo'ldim. Shunday dursam, Yaponiyadan bitta Shaki degan bir yigit bilan tanishgan edim. Shu kishi kelib turtayapti-da, "Voy Zulxumor opa, biz yuzma-yuz bo'lish nasib qildi" deb. Akuka degan bir agentlikda ishlayotgan opaxonimiz ovozimizni yozib berdi. "Salom yo'llar" deyapti, o'zbekcha gapiryapti. Xullas, mana shularning men qo'shig'ini eshitdim hozir. Tayyorlanish jarayoni bo'lyapti, ularni ko'rib chiqdik. O'nlab mamlakatlardan baxshilar kelgan. Buni bir nimasi yuragimiz jo'shib, toshib, xotirlikdan, xursandchilikdan biz qancha aytsak ham, qancha gapirsak ham oz. Rahmat Zulxumor opa. Mana siz bir necha yillardan buyon mana shu baxshichilik san'atini avloddan avlodga o'tkazib kelayotgan bir ustoz baxshilardansiz. Bugungi kunda mana shu baxshichilik maktabida ustoz shogird an'analari qanday yo'lga qo'yilgan? Endi jahonda, dunyoda adolatli podshalardan buyuk ishlar qilgan.
bir ibretli işler bo'lgan. Shundan bittasi o'zimizning avloddan avlodga oshib kelayotgan eng qadim merosimiz. Shu an'anani ustoz shoirlik an'anasini davom ettirish, avloddan qolgan merosni saqlash, shuni yo'lga qo'yish uchun juda katta ish bo'ldi. Mana festivallar o'tkazilib, maktablar ochilib, markazlar ishlab turibdi. Endi bu an'ana avloddan avlodga oshirish. Her bir boshining bo'ynidagi burchi. Shu ustoz shogird an'anasi, shu ustoz shogird tanlab avloddan olgan merosni shogirdga o'tkazdi. Ana shuning uchun biz ham qo'limizdan kelgancha boshlar maktabida yoshlarga ta'lim berib, bog'chilik san'atining sir asrorini, boshining qanday xulq-atvorga ega bo'lishligini, soz chalishi, yurakdan so'z aytish, ovozni baralla qo'yish, jarangdor bo'lishligini ta'lim berib, o'rgatyapmiz. Rahmat. Mana ko'rib turganingizdek, baxshilar mana shu yerning o'zida, mana shu muhitdan ilhomlangan holda termalarni ijro etishyapti. Sirdaryoda, ya'ni Guliston shahrida 3-chi xalqaro baxshilik san'ati festivali ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Bu yerda Xorazm baxshilik maktabi, Qoraqalpog'iston, Surxondaryo, Qashqadaryo, Sirdaryo, Navoiy viloyatidan kelgan baxshi jirov oqinlar o'z chiqishlarini mana shu tomoshabinlar e'tiboriga havola qilishmoqda. Biz esa keyingi dasturlarimizda Guliston shahrida bo'lib o'tayotgan 3-chi xalqaro baxshilik san'ati festivalidan yana reportajlar berib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.